بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيدنا هازرجا صهبا مز فرزان تربية سجا باغشيل إسلام دينه تعلمات فرزن الله bandalarga beradigan ne'matlarning ichida eng ulug' ne'matlardan biri hisoblanadi farzandni bandaga Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech bir zot bera olmaydi farzand qanchalar ulug' ne'mat ekanligini siz bilan bizning esimizga solib turish uchun tanbeh berish uchun ogohlantirish uchun alloh taolo o'z bandalarini ichidan ba'zi birlarini befarzand bir ham qilib qo'yadi ana o'shalardan boshqalar ibrat olishini ko'zlangan maqsad bilan shundoq qilingan farzand allohning ulug' ne'mati bu ne'matga banda shukrona qilishi kerak har bir ne'matni shukronasi ikki qismdan iborat bo'ladi Manavi ma'naviy va amaliy ma'naviy shukr farzand ne'matiga bo'ladigan bo'lsa manga farzand bergan allohga shukur hamd bo'lsin sano bo'lsin kabi shukur so'zlarini aytish dil bilan tasdiqlash bilan bo'ladi endi amaliy shukurga o'tadigan bo'lsak va vaxosatan farzand ne'matiga amaliy ravishda shukur qilish bo'ladigan bo'lsa alloh bergan ne'matni allohning roziligi yo'lida tasarruf qilish bu amaliy shukurdir farzand ne'matiga bo'ladigan shukur ana o'sha farzandni haqiqiy inson qilib iymon e'tiqodlik odob axloqlik xalqparvar vatanparvar qilib tarbiyalash bilan bo'ladi bu o'ta muhim bir ishdir farzand atalmish ne'mat berilgan ota onaga farzand tufayli alloh subhanahu va taolo bir qancha vazifalarni yuklagan bo'ladi bularni hammasini farzandning ota onasidagi haqqi deb ataladi farzand tarbiyasiga oid bu haqlardan birinchisi farzand tug'ilishi munosabati bilan aqiqa qilish bo'lsa keyingilari o'sha yangi tug'ilgan farzandning o'ng qulog'iga namozda aytiladigan ozonni chap qulog'iga takbirni aytirish tanglayini bir duogo'y kishilarga ko'tartirish ismini go'zal bir musulmoncha ism qilib qo'yish va shunga o'xshagan ishlar bilan bo'ladi lekin ota onaning haqiqiy burchi farzandni tarbiyasida uning halol pok narsa bilan ta'minlash oziq ovqatini kiyim kechagini va uni hayoti uchun ketadigan barcha sarf xarajatlarni faqat haloldan pokdan qilish majburiyati bo'ladi ana undan keyin asosiy va bardavom bo'ladigan mas'uliyat eng buyuk mas'uliyat eng ulug' mas'uliyat farzandni tarbiyasi mas'uliyati yuklanadi farzand hali go'dak yosh u o'zini -uzu o'zi bir yo'lga solishi yoki ixtiyor qilish imkoni yo'q ana farzandni kelajakda kim bo'lib yetishishi qanday inson bo'lishida ota onaning tarbiyasi muhim omil hisoblanadi tarbiya muhim omil ekanligi tarbiya orqali inson turli shakllarga kirishi turli xildagi insonlar bo'lib yetishishi ma'nosi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan birida o'z ifodasini topgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining mashhur hadislarida aytadilarki kullu yuladu alal fitra aytadilarkipayg'ambarimiz alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilarki har bir farzand sof tabiat bilan tug'iladi ota onasi tarbiya orqali uni yo yahudiy qiladi yo nasroniy qiladi yo majusiy qiladi demak qaysi bir ota onadan bo'lsa baribir kimdan bo'lsa baribir tug'ilgan farzandni tabiati sof bo'ladi sof narsaga nima narsani to'kilsa quyilsa ana o'shani qabul qiladi o'sha vaqtdagi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning hayotlik davrlaridagi tarqalgan dinlardan uchtasi bu hadisda nomi kelyapti yahudiy nasroniy majusiy deb ana farzand tug'ilganda sof tabiat bilan tug'ilsa ham uning ota onasi tarbiya orqali o'zini diniga chorlaydi yahudiy bo'lsa tarbiya orqali yahudiy qiladi nasroniy bo'lsa tarbiya orqali farzandini nasroniy diniga boshlaydi majusiy bo'lsa tarbiya orqali farzandini majusiy diniga boshlaydi ana mo'min musulmon inson bo'lsa sof tabiatlik farzandini sof tabiat dini bo'lgan islomga boshlashi kerak bu esa nihoyatda oson ko'chadi chunki tabiat o'zi sof unga boshqa narsani ta'sirini ko'rsatmasdan olib borilsa ham sof tabiatligi allohni topishiga yordam beradi lekin o'sha sof tabiatlik farzandga sof tabiat dini bo'lgan islom ta'limotlari ilqo qilinsa talqin qilinsa taqdim qilinsa uni juda ham oson qabul qiladi va nihoyatda go'zal bir inson bo'lib yetishadi shu yerda bir muhim narsani aytib o'tishimiz lozim bo'ladi ushbu hadisni ulamolarimiz farzand tarbiyasi haqidagi bob kitoblarda emas balki qazoyi qadar bobida keltirganlar bundan xulosa chiqarish mumkin bo'ladiki farzand tarbiyasi qazoyi qadarni ajralmas bir qismidir alloh subhanahu va taolo shu narsani tarbiyaga bog'lab qazoyi qadarga bog'lab qo'ygandir ana shu mas'uliyatni sezgan har bir ota ona o'zining har bir farzandini iymon e'tiqodlik odob axloqlik taqvo ibodatlik xalqparvar vatanparvar farzand qilib yetishtirish uchun harakatda bo'lishi allohning oldidagi burchidir jamiyati vatani oldidagi burchidir shuning uchun har bir ota har bir ona bu masalaga o'ta jiddiyatlik bilan nazar solishi va o'zini majburiyatini mas'uliyatini ado etishda hormay tolmay mehnat qilishi kerak agar har bir oila o'zining har bir farzandini iymon e'tiqod odob axloq go'zal insoniy fazilatlar bilan ziynatlangan vatanparvar xalqparvar qilib tarbiyalab borsa har bir oila ana shunday iymon e'tiqodlik odob axloqlik go'zal bir oilaga aylanadi mazkur oilalardan qo'shilishidan tashkil topgan jamiyat ham iymon e'tiqodlik odob axloqlik go'zal bir jamiyatga aylanadi mana shu ma'noda har bir ota har bir ona alloh taolo ularga bergan farzand ne'matini shukronasini qilishi o'z majburiyatini ado etishi farzandlarni halol pok qilib iymon e'tiqodli qilib insoflik to'g'ri qilib yomonliklardan chetda bo'lgan holda tarbiyalab borishi lozim ana shundagina gə hamma narsa o'rniga tushib go'zal bir holatga erishishi ota onalar farzandlar oilalar qarindosh urug'lar mahalla ko'y vatan va və butun insoniyat yaxshilikka ezgulikka go'zallikka gə, gə erishishi turgan gap alloh subhana va taolo barchalarimizga o'z farzandlarimizni talab darajasidagi tarbiyasini berib ulug' bir insonlar qilib yetishtirishda yordamchimiz bo'lsin